To'y boshlab qo'ydingizmi? Demak, bu video aynan siz uchun. To'y boshlab qo'ydingiz. Oldindan sizdan juda katta xarajatlar kutib turibdi. Hisob kitobni olib ko'rganda gilamga qandaydir pul yetmay qoldi. Buni yechimi biz bilan juda ham oddiy. Shunchaki bizni do'konga tashrif buyursangiz bo'ldi. Mana shu ko'rib turgan metrli gilamlar, tayyor gilamlarimiz, har xil turdagi zamonaviy metrajlarimizda endi boshlang'ich to'lovsiz 6 oygacha bo'lib to'lashga olsangiz bo'ladi. Siz bizning 308 gilamlarga shunchaki bir dona pasport bilan tashrif buyuring hamda ishingizni osongina bitiring. Dastavkalarimiz uyingizgacha mutlaqo bepulga amalga oshiriladi. Bu videoni to'y qiladigan tanishingizga jo'natib qo'ying hamda kommentariyaga o'z izohingizni yozib qoldiring.